نحن لن نستسلم ننتصر او نموت Islom ummatining buyuk dengiz sarkardalari aka-uka Barbarossalar. Ispanlar va Portugallarga qarshi islomiy jihod aka-uka Xayriddin va urush Barbarossalar kelishguncha juda bebosh kechgan edi. Ikkalasi Jazoirdagi islomiy kuchlarni bir butun qilib yig'ib, yagona maqsad Shimoliy Afrika bandargohlari yu shaharlarida keng tarqalgan islom dushmanlarini daf qilishga yo'naltirishga muvaffaq bo'ldi. Atoqli islom tarixshunosi doktor Ali Sallabi. Tariximizning e'tibordan chetda qolgan minglab sahifalarini varaqlab, mazkur asar ustida qanchalik ko'p ishlar ekanman. O'zimiz uchun majhul qolgan o'tmishimizni Islom ummati dushmanlari juda yaxshi bilishiga shunchalik qat'iy ishonch hosil qilib bordim. Tariximizni puxta o'rganib olgan dinimiz dushmanlari bizga tuzoq qo'yib chiqqan. Biz esa o'ljaday o'sha tuzoqlarga ilinib boraverganmiz. Oqibatda o'z tariximiz va asl qahramonlarimizni unutib, tabiiyki, jaholat va qoloqlik changalida qolganmiz. Agar siz ushbu xulosani fitna nazariyasiga mukkasdan ketgan yozuvchining fantaziyasiga o'xshatgan bo'lsangiz, Голливуд кино markazida tasvirga tushirilgan qaroqchilar haqidagi filmlarni tomosha qiladigan har qanday kishidan kinofilmlar, badiiy asarlar va hatto bolalar uchun mo'ljallangan multfilmlarda uchraydigan mashhur qaroqchining ismini so'rang. Va o'sha kishi uzoq o'ylanib o'tirmay, malla soqolli, bir ko'zidan ayrilgan, bir quli chopilgan Barbarossa ismli yog'och oyoqli qaroqchi Qarib dengizi qaroqchilari filmining bosh qahramonlaridan biri ekanini aytadi. Bizdan sir tutishga harakat qilinayotgan haqiqat esa shundan iboratki, qo'rqinchli kelbatta tasvirlanayotgan Barbarossa aslida or-nomusli, yaxshi xislatlarga to'lib toshgan, yetakchilik sifatlari rivojlangan kuchli shaxs. Bani bashar tarixida kam uchraydigan qahramonlardan biridir. U bizga ko'rsatilayotganday qonga tashna qaroqchi emas, aksincha, Islom ummatining Alloh yo'lida kurashgan buyuk zotlardan biridir. Minglab begunohlarning hayotini asrab qolgan dengiz sarkardasi bo'lgan. Aka-uka Barbarossalar haqidagi rivoyatlar tarixga tajovuz nazariyasining ma'nosini tushuntirish davomida tilga olib o'tilgan holatlarni tasdiqlaydi. Bunday nazariya usullaridan biri tarixda ummat qahramonlarining ismlarini mutlaqo tilga olmay, xotirimizdan batamom o'chirib tashlashdir. Biroq ushbu nazariyaning yana bir jirkanch, iflos usuli borki, unda Islom ummati qahramonlari xalqaro jinoyatchilar va aqli noqis ulamolarga aylantiriladi. Bunday uslubdan ko'zlangan maqsad siz u bizni ergashish uchun tanlash mumkin bo'lgan qahramonlarimizdan mahrum qilish. Oramizda Islom ummati faqat jinoyatchilar u aqli noqislarni, nari borsa Simbat, Aloddin va o'ziga tegishli bo'lmagan mulkka ega chiqib olgan Ali bobolarningina tarbiyalashi mumkin degan fikr qaror topishiga erishishdir. Bugungi hikoyamiz o'zi musulmon Asli nasabi alban bo'lmish dengiz sarkardasining shuhrati O'rta dengiz sohilida tarqalgan davrdan boshlanadi. Isro va Miroj kechasida tug'ilgan chaqaloqqa otasi Uruj deya ism bergan. Ushbu dengiz sarkardasining shuhrat qozonishiga Tunis sohilidan Andalusiya tomon dengiz safariga chiqib, mahalliy aholini ispan inkvizatsiyasidan xalos qilgani sabab bo'ldi. Yevropa shaharlarining aholisi orasida alban millatiga mansub bo'lib, dengizda dahshatli sharpaday suzadigan, hech kim uddalay olmayotgan musulmon dengizchi tomonidan namoyon etilgan ko'pdan ko'p jasoratlar haqidagi mishmish gaplar og'izdan og'ziga o'tib tarqaladi. Inkvizatsiya qiynoqlaridan xalos bo'lgan andalusiyaliklar esa nihoyatda hurmat qilishganidan unga Uruch ota deya nom berib, shu tarzda o'z minnatdorchiliklarini ifoda qilishdi. Italyanlar Uruch otaga malla soqol kishi ma'nosini anglatadigan Barbarossa degan nom berishdi. Gollivud filmlarining bosh qahramonlaridan biri bo'lmish o'sha qaroqchi malla soqol bo'lishining sababi ham shunda bo'lsa ajab emas. O'rta dengizdagi safari davomida Urujga hamisha Xizr ismli akasi hamrohlik qilgan. Hozir esa tarixda Xayriddin Barbarossa nomi bilan tanilgan. Rodos oroli yaqinida Ivanchilar, ya'ni Avliyo Ivan ordeni a'zolarining qo'liga asir tushib qolgan Uruj tutqunlikdan ozod bo'lib, yana akasiga qo'shilib olishga muvaffaq bo'ladi. Ikkalasi O'rta dengizda flotiliya tuzib, Shimoliy Afrika shaharlarida yovuzlik qilayotgan salib yurishchilarining kemalariga hamla qilishadi. Shundan so'ng Andalusiya yashaydigan musulmonlar bilan yahudiylarni katoliklar inkvizatsiyasidan xalos qilish maqsadida Ispaniya qirg'og'i tomon yo'l olishadi.
Aka-uka Barbarossalarni yaqin kelayotganini eshitiboq, salib yurishlari dahshatdan qaltirab qolishgan. Dengiz janglarida aka-ukalar namoyon etgan jasorat namunalari haqidagi xabar Sulton Salim I-ga ham yetib bordi. Xalifa ikkalasiga xayrixohlik bildirib, amalda qo'llab-quvvatladi. Biroq, Shimoliy Afrikadagi hukmronlardan biri dushmanga sotilib, Jazoirdagi urush yashaydigan Tlemcen shahrini qamal qilishda bosqinchilarga yordam berdi. Dovyurak dengiz sarkardasi urush hamda uning turklar va jazoirliklardan iborat qo'shini dushmanning taslim bo'lish taklifini rad etdi. Ular Allohning dargohiga qochayotgan holatda emas, olg'a intilgancha borishni afzal topishdi. Muqaddam o'tgan Alloh yo'lidagi janglardan birida bir qo'lidan ayrilgan urush bir qo'llab g'azablab jang qildi. Dengiz sarkardasi urushning shaxsan o'zi bilan jang qilayotganidan xabar topgan ispanlar uni qo'ldan chiqarib yubormaslik uchun o'z bo'linmalariga madad yo'llashdi. Dushmanning butun boshli bo'linmasi uni o'rab olib, qilichlari bilan rosa chopishdi. Behol yiqilganidan so'nggina urushga yaqin borishga jur'at etib tanasini burdalashdi. Islom ummati qahramoni urush Barbarossa qo'rqoqlar qo'lidan qochayotgan holatda emas, olg'a intilgancha o'lim topdi. Vahshiy salib yurishlari ushbu mujohidni shunchaki o'ldirish bilangina cheklanishmadi. Uning boshini kesib olib Yevropa shaharlari bo'ylab ko'tarib yurishdi. Yevropa qirollariga tinchlik bermagan, ularning tungi dahshatiga aylanib qolgan urushning boshini cherkov qo'ng'iroqlari tantanali jaranglatilgan holda qarshi olindi. Qahramon urush halok bo'ldi. O'z sarkardasini yo'qotgan dengizchi musulmonlarchi taslim bo'lishdimi? Yodingizda bo'lsin kim, Islom bayrog'ini kim ko'tarib borayotgani emas, Islom bayrog'i hamisha baland ko'tarilgani muhimdir. Islom ummatining bir qahramoni boqiy dunyoga rihlat qilsa, uning o'rnini ushbu ummat tarbiyalab o'stirgan boshqa qahramon egallaydi. Urush raҳматуллохи алайҳнинг akasi, dengiz sarkardasi Xayriddin Barbarossa ukasi boshlagan jihod yo'lini davom etishga astoydil bel bog'ladi. Xayriddin Barbarossa o'z kemalarini Tunisga yo'llab, ushbu yurtni salib yurishlari yu ularning xoin hukmdorlar orasidan chiqqan malaylaridan tozaladi. Bandargohlarda turgan ispan kemalarini yo'q qildi. Shundan so'ng Usmoniylar xalifaligining qo'shinlari bilan birga Jazoirni ozod qildi. Bu bilan cheklanmay, Balear orollarini u yerdagi ispan flotini yo'q qilgan tarzda egalladi. Islom diniga e'tiqod qiladigan ushbu dengiz sarkardasining ketma-ket erishgan g'alabalaridan xabar topgan Rim papasi Pavel III katolik Yevropa bo'yicha umumiy safarbarlik e'lon qilib, xristianlarning quyidagi ittifoqini shakllantirdi. Bular quyidagilardir: Ispaniya qirolligi, Venetsiya respublikasi, Genuya respublikasi, Papa davlatining harbiy kemalari, Avliyo Ivan ordeni. Natijada o'sha davrning eng yirik harbiy dengiz floti vujudga kelib, tarkibiga 600 ta kema va ularning bortlariga joylashgan 60 ming jangchi kirdi. Yevropaning afsonaviy dengiz sarkardasi Andrea Doria ushbu ittifoq flotiga qo'mondon etib tayinlandi. Musulmonlarni O'rta dengizdan batamom quvib solish ushbu sarkarda ko'zlagan bosh maqsad bo'ldi. Musulmonlar xalifasi bosqinchilarga qarshi Xayriddin Barbarossa qo'mondonligi ostidagi 122 ta kema va ularning bortidagi 22 ming mujohidni yo'lladi. Ikkala flot Hijriy 945-yili Jumadul Avvalning 4-sanasida, ya'ni milodiy 1538-yili 28-sentyabr kuni Preveza shahri yaqinidagi havzada ro'baro keldi. Ushbu sanani, ya'ni Islom tarixidagi eng yirik dengiz muhorabasi Preveza jangi sanasini eslab qoling. Salib yurishchilari son jihatdan ancha ustun kelayotganiga qaramay, Xayriddin Barbarossa talofatning oldini olish maqsadida dushmanga qarata bir necha marotaba daf'atan zarba berib, g'anim kemalarini qurshab olishga muvaffaq bo'ldi. Raqib orasida dahshatli vahima ko'tarilib, dushman kemalari har tomondan yoyilib ketdi. Afsonaviy qo'mondon Andrea Doria deganlari esa jang maydonini qo'rqoqlarcha tashlab qochdi. Shu tariqa 5 soatga ham bormagan jang o'tib, Xayriddin Barbarossa xristianlarning yirik ittifoqini yanchib tashlab, Usmoniylar xalifaligiga ulkan zafar keltirdi. Musulmonlarning bunday shavkatli g'alabasidan so'ng jamiki xristian davlatlarida dahshat va qo'rquv muhiti qaror topdi. Islomiy dengiz sarkardasi Xayriddin Barbarossaning g'alabasi haqidagi xabar Islom olamida ham tez tarqalib, Makka, Madina, Quddus, Bombay, Damashq, Qohira, Samarqand kabi ko'plab islomiy shaharlarning minoralarida Allohu akbar takbiri yangradi. Dengiz sarkardasi Xayriddin Barbarossa Islom sharafi uchun qozongan ushbu g'alabalari bilangina cheklanib qolmadi. Xalifa Sulaymon Kanuniyning amrini bajo aylar ekan, Andalusiyadagi musulmonlar bilan yahudiylarni inkvizitsiya qiynoqlaridan xalos etish uchun islomiy flotning bir nechta dengiz safarlarini amalga oshirdi.
Andalusiyalik qochqinlar, ayollar, qariya va bolalarni qutqarib, O'rta dengizni kezib yurdi. Minnatdor Andalusiya xalqi uning Xizr ismini o'rniga Xayriddin deya nom qo'yib olishdi. 1541-yili Grenada aholisi Xalifa Sulaymon Kanuniyning nomiga quyidagi mazmunda noma yo'llashdi. Yonginamizda oliy janob vazir, Alloh yo'lidagi mujohid, dinimiz yordamchisi, Islomning kofirlar uzra ko'tarilgan qilichi Xayriddin bor edi. U bizning ahvolimiz va boshimizga tushgan kulfatlardan xabar topdi. Biz yordam so'rab uni chaqirdik va u keldi. Ko'pdan ko'p musulmonlarni kofirlar zulmidan xalos etdi. Barini sultonning himoyasi ostidagi tinchlik hukm surgan yerlarga iltib qo'ydi. Ko'rdingizmi? E'tiborimizdan chetda qolgan qahramonlarimiz mana shunday bo'lishgan. Endi esa Allohning amri ila ular hech qachon unutilmaydi. Ummatimiz dushmanlari biz uchun yozib bergan narsalarni o'qib o'tiradigan davrlar o'tib ketdi. Endi biz ummatimizning asl tarixini tiklaymiz. Tariximizga tajovuz qilayotganlarning shu kungacha dengiz qaroqchisi hisoblagan Barbarossa ismi oldidagi qo'rquvi endi meni ajablantirmaydi. Zero o'z zamonida din dushmanlarining mashhur dengiz sarkardalarini ushbu Islom ummati qahramonining shunchaki tilga olib o'tilgan ismining o'zi dahshatga solar edi. O'sha kundan buyon Islomiy flotning O'rta dengizdagi bandargohi Jazoir bo'lib, Xayriddin Barbarossa ushbu yurtning hukmdori bo'ldi. Uning boshchiligida Usmoniylar xalifaligining Islomiy harbiy dengiz floti barcha dengiz va okeanlarda hukm surgan eng qudratli harbiy dengiz kuchlariga aylandi. Siz Buyuk Britaniya, Fransiya, Gollandiya, Daniya, Sitsiliya, Sardiniya kabi yirik davlatlar Jazoirda joylashgan Usmoniylar floti tomonidan to'la-to'kis nazorat ostiga olingan O'rta dengizdagi kemalarining xavfsizligini kafolatlab himoya qilgani uchun Islomiy xalifalikka o'lpon to'laganini bilishingizning o'zi kifoyadir. Ushbu holat bilan Jazoirning bosib olinishi o'rtasida qanday bog'liqlik bor? Va nima uchun Jazoir bosqinchilar tomonidan yangi davrda mustamlaka qilib olingan birinchi arab o'lkasi bo'ldi? Nima uchun aynan Jazoir? Dunyoning erkinlik uchun kurashuvchilarining timsoliga aylangan Jazoirlik yetakchi kim ekan o'zi? Bu haqda keyin hikoya qilamiz. Inshaalloh. Qadrli tomoshabinlar va aziz muxlislar. Kanalimiz analitikasini kuzatar ekanmiz. Deyarli 83% tomoshabin bizni obuna bo'lmay tomosha qilar ekan. Agar kanalimizga obuna bo'lib bizni kuzatishda davom etsangiz, bu biz uchun yana ham ko'proq yangi loyihalarni qilishimizda turtki va ilhom bag'ishlardi. Va shu bilan birga siz ushbu kanalimizning rivojlanishida ulkan hissa qo'shgan bo'lardingiz.